O'zbekistonda ulkan ilon topildimi? ...2018 yil 30 mart kuni soat 12:15 da Sirdaryo viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi navbatchilik dispetcher xizmatiga Guliston shahri 4-mavze shirkatining raisi Abdug'ani Shodmonov qo'ng'iroq qilib, 3-uyning yerto'lasida ilonlar borligi va ular aholi sog'lig'iga xavf solishi mumkinligini aytib yordam so'radi. Yordam ko'rsatish maqsadida boshqarma mas'ul navigatsiyasi Sh. Sarkayev boshchiligida 3 nafar qutqaruvchi tez orada belgilangan manzilga yetib borishdi. Voqea joyidagi vaziyat o'rganilganda, 3-uyda yashovchi fuqarolar yerto'la tagiga bir nechta zaharli ilonlar kirib ketganligi to'g'risida guvohlik berishadi. Qutqaruvchilar yerto'la ichi va atrofni tekshirganlarida ilonlarni topishning imkoni bo'lmadi. Ilonlar topilmaganiga qaramasdan, favqulodda vaziyatlar boshqarmasi mas'ul navbatchisi Sh. Sarkayev vaziyatni to'g'ri baholadi va yuzaga kelgan holatni to'la bartaraf etish uchun Guliston shahar davlat sanitariya nazorat markazi xodimlarini jalb qildi. Xodimlar tomonidan 3-uy atrofi va yerto'lasi o'tkir hidli purkovchi dori vositalari yordamida zararsizlantirildi.